Behzod aka, mana shu oddiy shtangani man noto'g'ri qiladigan bo'lsam, qanaqa travmalar olishim mumkin? Qani, ishlashing ko'rchi. Ho'p, bu yerda bizada hozir типа qanot ishlayapti, но bizani belimiz ham noto'g'ri и oyog'imiz ham noto'g'ri. Ko'pchilik новичок lar kelganda mana shunaqa упражнения dan boshlaydi-da, bular belini ortib qo'yadi. Остеохондроз, ya'ni грыжа ni birinchi степень i shundan boshlanadi. Bu bir oyda, 2 oyda bilinmaydi, borib borib грыжа bo'lgandan keyin bilinadi. Boshida bir og'riq beradi, to'xtaydi, og'riq beradi, to'xtaydi, keyin oxiri "Грыжа qayerdan orttirib oldim?" deydi. Qochdi. Man ko'rsataman hozir buni qanaqa ishlash. Ho'p, bunda turganda mana хват ni ushladik, средний хват da oyoq ozgina bukiladi, tippadek turmaydi oyoq. Oyoq ozgina bukiladi. Ketdik. Turganda belni egar qilishimiz kerak, ya'ni bel ichkariga kirishi kerak. No, qayilib turishi kerak ekan. Ko'pchilik turganda belini chiqarib oladida, bo'ldi, mana shu yerdan tortadi. Bunda bizani позвоночник imizga juda katta нагрузка bo'ladi. Endi bu вес da unaqa нагрузка bo'lmasa ham, og'ir вес da нагрузка bo'ladi. Ushlaymiz, belni kirg'izamiz, oyoqni ozgina bukiladi, mana shu yerdan tortiladi. Mana, bel ichkariga qarab turishi kerak. Mana shu to'g'ri bo'ladi. Boyagunda oyoq bilan belimiz noto'g'ri edi. Man bunaqa упражнения larni, ya'ni грудь ga, yelkaga, oyoqga, qanotga, qo'lga, hammasini o'zim ishlagan videosini qo'yyapman. Telegram kanal bor, u yerda bitta video qo'ydi, bo'ldi emas, haftasiga 20 ta video chiqadi. Haftasiga 20 ta video Haftasiga chiqadi. 20 ta video, yangi video. Bu degani через день yettita, sakkizta video, где то taxminan shunaqa, kunora yettita, sakkizta video chiqadi yangi. Man hammasini o'zim texnikasi bilan eng эффективный упражнения larni ko'rsatganman. Sizlar ham texnika bilan упражнения larni qilmoqchi bo'lsanglar, kommentariyada plyus qoldirsanglar, admin sizlarni gruppaga qo'shib qo'yadi.